O'sha kuni oxirgi marta xitoylik bloger Kiti prямой efirga kirgandi va prямой efirda hamma bilan xayrlashib, o'z joniga qasd qildi. Bugun biz sizlar bilan xitoylik blogeri ayanchli taqdiri haqida gaplashamiz. Xitoyning TikTokda do'yinda kichkina Kiti nomi bilan tanilgan bloger juda ham xushchaqchaq, mehnatkash va qiziqarli qiz edi. Uni millionlab obunachilari bor edi va uni juda ham yaxshi ko'rishardi. Kiti o'zining sahifasini doim qiziqarli qilib olib borardi. Lifestyle videolar, har xil raqslar va kulgili narsalar. Bu narsa ko'pgina obunachilarga yoqardi. Lekin afsuski oxirgi vaqtlarda Kiki o'z sahifasiga hech nima joylamay qo'yadi va shu tarzda 2 oy o'tib ketadi. 2 oydan keyin Kiki o'z sahifasiga kiradi va prямой efir qiladi. Prямой efirda juda ham g'amgin ko'ringan bloger obunachilar bilan xayrlashadi va unga juda ham qiyinligini aytadi. Bu narsaga ko'pgina obunachilar ishonishmaydi, menimcha hazillashyapti deb o'ylashadi. Shunda bloger prямой efirda obunachilarga qarab, oxirgi vaqtlarda menda juda ham kuchli depressiya bo'lyapti. Men bunga chidolmadim deydi. Uni obunachilari esa qizga prямой efirda unga g'amxo'rlik qilib, har xil SMSlar yuboradi. Iltimos, siqilmagin, hammasi yaxshi bo'ladi. Iltimos, bu yo'ldan qayt degan SMSlar ham keladi. Lekin qiz hech nimaga e'tibor bermaydi va o'shanda u qo'liga bitta suv olib ichayotgan bo'ladi. Qo'lidagi suv obunachilarga oddiy suvdek ko'ringandi. Lekin afsuski, oradan bir necha daqiqa o'tgandan keyin Kiki o'zini tomog'ini ushlaydi va nimadir qisayotgandek o'zini his qilardi. Va afsuski bloger qiz o'shanda prямой efirdan hayotdan ko'z yumadi. Bu narsalar sodir bo'lgandan keyin esa butun obunachilari hayratda qolishadi va bu ishni politsiya olib boradi. Lekin politsiya hech qanaqa dalil isbot topmaganligi uchun, menimcha qizda depressiya bo'lgan haqiqatan deb bu ishni yopishadi. Keling endi aslida nima bo'lganini ko'ramiz. Kiki bundan bir necha yil oldin bir Jao degan yigit bilan tanishadi. Jao bloger emasdi, oddiygina bola edi.